Assalomu alaykum bizani kuzatib boruvchilar. Mana yana bitta bemorimiz keldilar. Ularda ham har doimgidek bel og'rig'i. Hozir o'zlaridan o'sha dard, nima dard bo'lgan, qanaqa holatda edi, mana muolajadan keyin qanaqa bo'ldi, yoqdi, yoqmadi, o'zlari aytadi. Assalomu alaykum. Bu yerga kelishim sababi ko'p doktorlarga uchragandik. Yaxshi natija bo'lmagan edi. Borgan sari og'rish ketayotgan edi. Umuman egilish, bukilish, oyoq ko'tarish bilan tursin. Uni satayotib ko'tarib bo'lmasdi. Allohga shukr, mana akamiz yaxshi davolab berdilar. Tabiiy yo'llar bilan eng zo'ri menga shuni yoqdi. Avval umuman egilish yo'q edi. Allohga shukr. Asha akamizga rahmat. Qo'llar tark bo'lmasinlar. Xudo xolasa Yoqdimi? Qo'ymaymiz endi. Yoqdi. Zo'r. Qo'rqinchli emasmi? Umuman. Tavsiya qila olasizmi? Albatta. O'zingizga, yaqinlaringizga, do'stlaringizga, tengdoshlaringizga tavsiya qilasiz? Albatta.